Assalomu alaykum, Maqta bozor obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Biz mana Namangan mashina bozorini Lada qatoriga kelganmiz. Mana shu Navestay polni bir bilmadim bir 30-40 ta Lada turibdi. Hozir hammasini sizlarga ko'rsatib tanishtirib o'tamiz. Qanaqasidan desanglar bor, oq, cho'qqi, qizil deysizlarmi? Xullas allambalo, mokri pokri, xullas hammasi har xil yildan, har xil pozitsiyasidan bor. Hozir bir boshidan hammasini ko'rsatib e'tiborlaringizga havola etamiz. Syomkamizni mana shu Lada X-Ray Cross'dan boshladik. Bunu hocaki malumatları kanaka? 2021 yıl. 21 kiraske? Karnizde kiçine petnosu var. Karnizde petnosu var iken, ben onu yazıp koyduğumda okup da tozada bir okup ben karnizde petnosu var iken. Aha. Boş kadar gereken. O bunu... 2021 yıl, Enjo Pro Max'da şey, full gun petrasyası. Variyatır mı bu? Variyatır. Demek, Brolt'ı, Nissan Motor, Variyatır Karopka, Enjo Pro deyip koyardı, hoşuna kasıdan iken. 21 dedi de yılını? 21. Kiraske bitti o şekilde petni koyan joyu toza. Yürgeni? Yürgeni işte tablosu değil. Azı körsatamız. 28 bin kilometre yürgen maşina. Yılda körmem kovramızı. 28 bin 146 kilometre yürgen maşina körsatamız. Klima kontrol, kruz kontrol. Şunu görüşürken funksiyaları bor. Orqadan ko'rinishi mana shu mashinamizni. Ham yoq tomonlari benzinda ekan, adashmasam. Hozir tagini ham ko'rsatamiz. Benzinda, zapas balonlari esa joyida turibdi, benzin holatda mashina. Mana shu narxini bilamiz, qani nechun so'rashyapti egalari. Narxi necha bo'ladi, hoj aka? 17000. 17000, kami bor, kelishiladi? Ha, kelishiladi. Kelishiladi. Xo'p, qiziq uchlarga telefon raqam bering. 95lik 050 0501. Uzoq yaqindagilar telefonlashib kela olasizlar. Bankka berilmaydi. Bank qilinmas ekan, faqat naqdga berilar ekan mashinalar. Xo'p, bu X-Ray Cross edi. Bu yoqda Vesta SV Cross ham turibdi, ko'rishasizmi? Buni yili qanaqa? Bunisi 2019-yil ishlab chiqarilgan, ko'rishasizmi? Yozilganmi? 19 probeg yozilmayapti baribir. Xo'p. Robot korobka ekan, 18 motor, robot korobka, monitor. Xo'p, poliklari bor. Gazi bor ekan, ko'rib turganingiz 4-chi pokoleniya. Salon holatlari. Orqa tarafdan ko'rsatamiz hozir gazini. Mana propan tabletka balon. Yaxshi. Demak, 2019. Yurgani qancha buni? Hojaki, yurgani qancha buni? 90000. 90000? Kraska? Kraska petnosi. Petnosi bor. Narxi? Narxi 13000 kelishiladi. Propan gazi bor, 4-chi pokoleniya zapas qilingan, 48 tonli, 24 ta balonlar yangi. Demak, bechiqim holatda. Gazlarigacha bor ekan, gazni qo'yib minishga tayyor holatda, video registratorlargacha turibdi. Hop, nomerlari 95 kodi bilan 050 0501 telefonlashib kela olasizlar. Orqa bagajlarni ko'rsatdik. Propan gazi bor ekan 4-chi pokoleniya. Hop. Monitorligidan ekanki. Yana qaysi bor? Bu metal propanligida, bunisi metallik bu, 90 tali metan. Rangi çok ko'p, qanaqa bu? Hamilyon. Hamilyon svetda. Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Rossiyaning Kazan shahrida yurgan musofir akokalarimiz uchun Metro Prospekt Pobeda Solnichniy gorodda parikmakerska ochildi. Kimga bu adres udobni bo'lsa, adres bo'yicha to'liq ma'lumotlarni ekrandagi telefon raqamlariga bog'lanib olishingiz mumkin. Sizlarga sifatli xizmat ko'rsatishdan mamnunmiz. Avtobozor kanali orqali aloqaga chiqqanlarga albatta skidkamiz mavjud. Orqa qator o'rindiqlari yili necha buni? 2021 yilgi mashinada bu yoqda nimadirlar pishirishyapti. Bu yoqda mana ko'rishlaringizga monitorlari bor ekan, 21 variator ekan. Xo'p, yurgani qancha hoj aka buni? 44000.
44 ming yurgan, 4-chi pokoleniya metan qo'yilgan, ejektorlik kraska qanaqa? Tonirovka bor. Demak, kraska toza 2021 1.6 Nissan motor, variator korobka, 4-chi pokoleniya metan gaz, kraska toza, narxi 17 ming kami bor, kelishiladi. Nomerlari 95 kodi bilan 050 05 01. Libolash kelaverasizlar. Bu variatorida 2021. Bunisi qanaqa? Bu ham variator, oq odani bu. Yili probeg qanaqa buni? 2020 59000 probegda. Benzin holatda, gazari yo'q. Xo'p, kraska toza? Kraska toza 2020 59000 o'tishyapti, balonlari yaxshi. Benzinda. Ko'rishlaringiz mumkin variator korobka. Polik, molik, polik için uzun narsalar bütün oraya ki. O zaman şu okunun arkanı bana çıkarı, okunun içi kutu uğraşı ki. Bu 20 yılı benzinde. Bunisi 21 metan gazdı. İkilesi hem toza. Elbette tarla şimdi yönetim var. Polisiyeler 20 o, polisiyeler 21. O şey Phantom Sweet. Narx qanaqa oqini bu? 15.5. 15.5 kelishiladigan joyi bor-a? 15.5 kami bor kelishiladi. Telefon raqamlari 95 kodi bilan 050 0501 telefonlashib kelaverasizlar. Namangan mashina bozorining Lada qatoridan navbatdagi Ladalar 22mi mana shu? 22 o'sha oxirgi chiqqanlardan bilasizda O'zbekistonda 22-chi yilgacha sotildi. O'sha undan uyog'iga avtosalonlar yopilib ketdi. Xullas, eng yangisini olmoqchi bo'lsanglar oxirgi yili mana shu 22 bo'ladi bularni. Xo'p, buni probegi, kraskasi qanaqa hoj aka? Kraska toza. 38000 yurgan, metan gazi bor 4-chi pokoleniya. 38000 yurgan, 4-chi pokoleniya metan gaz qo'yilgan. Metan gazi ham qimmatdan qo'yilgan qozasidan to'rtta bolon shiroki yumshoq bolon qo'yilgan faralarga faraga led qo'yilgan yumshoq balon qo'yilgan ko'ryapsiz haligi balon balantidan qo'yilgan tonirovka ruxsati bor ko'ryapsizlar plus xaridorlarga qilinish kerak bo'lgan narsalar hammasi qilingan ekan gazini emulyatori yurgani 38000 ho'p monitori mana ko'rishlaringiz mumkin mexanik ekan korobkasi mexanik klimat kontrollari bor sport eko rejimlari bor oyoqdagi poliklar qilingan o'sha 3D polik orqa tarafga e'tibor berasizlar orqa qator o'rindiqlari ham qiziydigan yonidan ekan hop hozir aytilgan o'sha nimasini ko'rsatib qo'yamiz bu yoqdan hop 90 talik temir gazi bor mana ko'rishingiz mumkin 4-chi pokolen ejektorlik kraska toza dedingiz kraska toza 22 38000 yurgan metan gaz Lada X-Ray Cross narxi nech bo'lib buni hoj aka? Narxi 16.5. 16.5 kami bor. 16.5dan o'tib beramiz, kelishamiz. Kelishilar. Bo'lar. Xo'p, ko'rishingiz mumkin, 4-chi pokoleniya gaz, konditsioner, motor qismlari aytib o'tilgandek, ejektorlar mana ham qo'yilgan. Mana ko'ryapsizlar. Joylangan ekan. Kompyuter. Akkumulyatorlar ham yangi. Narxi 16.5 kelishiladi. Kelishiladi. Xo'p, faqat naqd ekan savdosi. Bank qilinmasa-ga. Xo'p, qiziquvchilar 95 kodi bilan 050 05 01. Uzoq yaqindagilar telefonlashib kelaverasizlar. Bu oq 22 yangisi edi. Bu yoqda boshqacha svetidan ham bor. Buni yili qanaqa? 19. Bunisi 19. Agar bu kimgadir qimmatli qilsa, bu sal pul yengiroq bunga nisbatan. 2019, bunda ham 4-chi pokoleniya metan gazlari bor. Ko'ryapsiz, ejektorlik, metan, konditsioner, 4-chi pokoleniya gazlari bor. Xo'p. Kraskasi qanaqa buni, hoj aka? Hop, bu yoqda boshqa ma'lumot ko'rsatyapti. Bizga probeg kerak, 46000 yurgan ekan, 19-chi yilgi Lada X-Ray 46000 yurgan mexanik korobka, sport eko rejimlari bor. Hop. Mana orqa o'rindiqlari.
orqa qator o'rindiqlari ham qizil yonidan ekan. Orqada 90 tali titan gazi. Gracias. Qanaqa bo'lmoq kerak? Orqa kapotida kraska bor. Bitta orqa kapotda bor, qo'ygan joy toza. Narx necha bo'ldi buni? 13000 kelishlari. Xo'p, 13000 kelishlari. Ishki bozori bo'lsa agar 95 kodi bilan 050 0501 telefonlashib kelaverasizlar. Do'stlar, bu yerda ikkita mexanika ko'rsatganidek, X-rayda bu yerda variator ham turibdi. 2020 1.6 Nissan motor variator korobka. Ko'ryapsizlar, Lada X-rayni ham albatta tanlash imkoniyati bo'lyapti sizlarda. Xohlasanglar mexanika 1.8 olasanglar variator. Baloniga e'tibor berasizlar, 55 lik katta zimli balon qo'yib qo'yibdi. Tonirovkasi bor ekan mashinada. Xo'p, oyoqda 3D polik, 68358 km monitor. Ko'rishasizmi? Aytib o'tilgandek, Nissan variator korobka. Ko'pchilik tushunmayapti, variator nima u, qanaqa deb. Avtomat, tipi avtomat do'stlar. Daje avtomatdan ham yaxshiroq, anu kimga qanaqa, to'g'ri. U korobka qimmat bo'lishi mumkin, remont boshqasi. Lekin qulayligi avtomatdan ancha qulay. Oxirgi nima? Xo'p, bu yerda ko'ryapsizlar, ikkita orqa o'rindiq ham qizidi ekan mana shu mashinada. Xo'p. İyi mana orqadan ko'rinishi. Yili 20, 68 ming yurgan. Do'stlar, endi kimgadir bu mashinalar aytayotgan ma'lumotlaringizni maqtash deb tuyulib qolishi mumkin. Gapni ochig'i bizga maqtasak ham, yomonlasak ham 1 so'mlik foydasi yo'q. Masalan, maqtasak mashinaning egasi maqtading deb bizga 1 so'm pul bermaydi. Yomonlasak sizlar yomonlading deb sizlar 1 so'm pul beradigan joylar yo'q. Biz o'rtada xolis odammiz. O'shaning uchun mashinada bor ma'lumotni xolisona sizlarga yetkazamiz. O'shaning uchun hali kimdir hali maqtavarman, narx ko'tarilib ketyapti, u yoq bu yoq deb kommentariy yozyapti. Yo'q, unaqa emas do'stlar. Biz o'rtada xolis odammiz, borini gapiramiz. Xo'p, aka buni yili 20 ekan, 68 ming yuribdi. Kirasi qanaqa? Toza. Toza. Narxi necha pul? 15200. 15200 kelishiladigan joyi bor-a? Xo'p. Nomerlari? 95lik. 95lik. 050 0501. Ishki bozori bo'lsa agar telefonlashib kelaverasizlar. Hali yana bitta savolga javob berib ketamiz. Hamma Ladaga bitta nomer berilyapti-ku deb ham savol berishadi. To'g'risi, Lada bilan Namanganda sanoqlik 2-3 ta odam shug'ullanadi. O'sha 3-4 ta odamdan bittasi shu hozir beda nechta mashinasini ko'rsatdik? 3ta, 7ta mashinasini ko'rsatdik. Yo'q, 7ta mashina bitta odamda. Bu yerda yana bir 20-30 ta Lada bor. Ular boshqa odamlarni. O'shaning uchun hammasini ko'rsatamiz. Mashinalar ichida sizlarga qaysi biri ma'qul kelsa, ma'qul kelganiga, o'sha yuragingiz jiz etganiga telefon qilsanglar, albatta aytilgan narxlarni kami bor, kelishib savdolashiladigan joy bor. Tepasida qo'l berib baraka qilinadi xolasa. Lada X-ray Cross'ni qorasi do'stlar, har xilidan ko'rsatyapmiz. Bu yerda bir nechta oqlarini ko'rsatdik. Navbatdagingiz qorasidan. Hoji aka, buni yili nechchi? 21-yilgi mashina, mexanika ekan-a. Brusak, o konditsionerlar ishlab, salqin mazza qilib turibdi. Ko'ryapsizlar, konditsioner ishlayapti. O eng baland bosqichi degan konditsioner, o'zi ham sal pasaytirib qo'yaylik, motorga ham mag'rursa kelmasin. Xo'p, monitor Eko rejimda, sport rejimlari ham bor, если что, mexanika korobka 80 ming yurgan ekan. 4-chi pokoleniya metan gazlari bor. Xo'p, 21 deysiz yilini. 80 ming yuribdi. Kraskasi qanaqa buni? Ikkita joyda, mana shu yerda ikkita joyda petno, qolgan joy tozami? Gazi metanmi, propanmi? Propan. 48 taliga zapaskani o'rniga tushadigandan. Narxi necha pul buni? 14200. 14200 kami bor, kelishiladi. Telefon raqam bering qiziquvchilarga. 90 kodi bilan 218 24 04. Necha? 04. 24 04. Ishki bozori bo'lsa agar telefonlashib kelaverasizlar. Xo'p, gazi propan ekan. Hozir mashina zavod bo'lib turibdi. I qo'shimchasi konditsioner ham ishlayapti. Qaranglar, propanni bitta yaxshi tomoni tagida turadi. Hech kimga mushayt demaydi. Daje gazi borligi ham bilinmaydi tagida mana. 48 tal o'sha zapaskani o'rnida zapaskadagi razmerdagi balon. Ochib yurmadik endi. Xo'p, narxlarni aytib o'tdik. Oralaringizda qiziquvchilari bo'ladigan bo'lsa, telefonlashib kelaverasizlar. Hoji aka, bu ham sizlardanmi? Sizlardanmi? Xo'p. Yili nechchi buni? 20? Bunisi oqi 20 ekan, hozir yengil ko'ramiz. Xo'p, variator ekan do'stlar bu. Variator yurgani 58 ming km yurgan mashina. Xo'p.
qanday odam ko'rinishi? Ispaniyaga variator ekan bu. Yurgan 58 ming. Traskasi qanaqa? Traskasi toza. Benzin. Benzin holatda. Gaz qo'yilmagan. Gaz qo'yilmagan. Narxi necha bo'lgan variatorda? 14800. 14800 kami bor kelishiladi. Zo'r, ideal bo'ladi. Demak, minishga tayyor, xarajati yo'q. Qiziquvchilarga telefon raqam bering. 77 kodi bilan 077 0053 uzoq yaqin deylar telefonlashib kela olasizlar. Ularni faqat naqd pulga savdo qilasizmi yoki barter variant so'rasa ham kelishib bera olasizmi? Barter beramiz. Qanaqa mashinalarga? Devulaga ham, Ladalarga ham farqi yo'q, kelishib savdo qilinaverar ekan. Agar kimgadir mashina ma'qul kelib qolsa, aytilgan raqamlarga telefonlashib kela olasizlar. Sayyor orqalarini bitta ko'rsatib qo'yaman. Benzinda bu mashina kiraskaga toza deyilyapti 58 ming yurgan. Ana orqadan ko'rinishi. Va choponlari, boshqalari bor ekan, ochib yurmadi. Endi benzin holatda bo'lsa, kiraskani toza deyshyapti. Xo'p. 1.6 Nissan motor bo'ladi. Bunisi qanaqa yuqoniga? Okay, bu 22. 22. Xo'p, 28 ming yurgan. 28 ming. Benzin. Benzinda. Full fasesi. Full. Variatormi? Mexanik variator Nissan Enjoy Pro. Demak 1.6 motor, Nissan motor, Enjoy Pro. Oxirgi pozitsiyasi, kraska toza, narxi 18 ming. Kami bor, kelishiladi. Xo'p, bunga ham barter bor. Bunga ham Devo mi, Lada mi, qanaqangi mashinalaringiz bo'ladigan bo'lsa, kelishib savdo qilinaveradi. Ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, gazi 4-chi pokolen ekan. Xo'p, 29 ming yuribdi, 29700 Lada X-ray yozuvlari bu yoqda, variator aytib o'tilgandek. Xo'p. Gazi metan ekan bunda, 90-talik metan, 4-chi pokoleniya. Kraskasini toza deyishdi, 29 ming yurgan. Yili 22, hozir mana shu narxini bilamiz qani. Agar mashina sizlarga ma'qul kelib qolsa, nomerlarini ham aytib o'tamiz. Sizlar telefonlashib kelaverasizlar. Qani aka 22 narxi nechi pul? Narxi nechi pul? 18. 18 kelishiladi. Xo'p, telefon raqamlari 77 kodi bilan 077 0053 telefonlashib kelaverasizlar. Bormisiz qani aka? Bu Vesta SV Cross metallik ekan. Orqasidan boshlab yubordik obzorni keyingi boshlaymiz. Vesta mexanika. 1.6 mexanika. U mashinaqasidan so'raganlar bordi mana Vestani 1.6 motorligidan tayyor metan gazlar. Mokri ya bu. Mokri svetda kraskasini toza deyshyapti. Gazi 4-chi pokoleniya ekan ko'rishasiz mumkin. 1.6 motor, konditsioner, ABS ham yo'q. Bor mashinada. Xo'p, kraska toza minishga tayyor xudo xolasa. Balonlari qanaqa? O'zining radnoy balonimi? Yo'q, yangi qo'yilgan. Yaxshi holatda. Xo'p, 3D polik. Ko'rishasiz mumkin rullarini ishdan. Yurganini qancha dedingiz buni? 90. 90 ming yurgan 4-chi pokoleniya gaz, oynalari qiziydi yonidan ekan. Laboylar qiziydi. Orqa qator qizmaydi, faqat ikkita oldi sedinalar qiziydi. Xo'p, narxi necha pul buni ispaniyaga? 13600. 13600 kelishiladi. Xo'p. Telefon raqamlari 77 kodi bilan 077 0053. Uzoq yaqinda ular telefonlashib kelaverasizlar. Bu qanaqa? Bu chokko ekan-a? Bu mokri ko'rsatgandek, bunisi chokko, boshqacha turar ekan, chokko ham ko'ringlar. Yo, navrot qilingan shekilli o'zi bu. Ko'rdinglar bu farqini? Bu 1.6 mexanika edi, bunisi 1.8 robot. Robotga. Tanlash imkoniyati bo'ladi. Xohlasanglar robot avtomat olinglar, 1.8, xohlasanglar 1.6 mexanika. Buni ma'lumotlari qanaqa yuqon aka? 2019 105 ming yurgan. 2019 105 ming yurgan. 5ta propani bor. Propan gazi bor, kraskasi. Kraskasi. Oldi kapotda pitno chesi bor. Oldi kapotda pitno. Shu. Xo'p, narxi nechi pul buni? Narxi 12800. 12800 kelishiladi. Yumshoq balon. 4ta yumshoq balon qo'yilgan 12800. Puli yengilroqdan ekan. Bundan oldin ko'rsatgan Ladalarimiz kimgadir qimmatli qilgan bo'lsa, bunisi sal yengilroq ekan puli. O propan gazi mana tagida turibdi, ko'rishingiz mumkin. Salonni ham ko'ramiz. Xo'p, aytib o'tilgandek robot garovka 12 yillik obshirib qo'yishibdi, gazi 4-chi pokoleniya. Orqasini ochib ko'raylikmi, qizidimi, qizmaydimi?
Orqa o'rindiqlar ham qiz edik-ku, mana ko'rishingiz mumkin. O 1.8 motor bo'ladi. Narxini 12800 so'rashyapti. Kelishiladi. Kelishiladi. Xo'p. Nomerlarini o'sha video avvalda aytib o'tdik, o'sha raqamlarga telefonlashib kelaverasizlar. Alo. Do'stlar, Namangan mashina bozoridan sizlarga ko'rsatadigan navbatdagi Lada'larimiz ko'ringlar. Bu yerda bir nechta Lada X-Ray, Vesta har xildan turibdi. Hozir ularni ham ko'rsatib tanishtirib o'tamiz. Xo'p, bu 20-yilligi Lada Mexanika X-Ray Cross bu? Mexanika 1.8 motor. Lux Prestige. Lux Prestige degan orqasi ham qiziq deganimi? Ha. Eng puli. Yurgani 11000. 11000. Yiliga nisbatan kam u? Ha, yo'q, kam emas. Xo'p, kirasi toza? Toza. Toza. Narxi nech pul buni? 15000 dan tushib. 15000 kelishiladigan joyi bor. 20. Telefon raqam bering qiziquvchilarga. 93-li 700 0071 0071 telefonlashib kelaverasizlar. Keyingisi oq, agar oqidan minaman desa oqi ham bor bu yoqda. Yili qanaqa buni? 2020. O, mana Nissan motor variator korobka shunaqasidan so'rayotganlar ko'p bo'layotgandi. Xo'p, probega kirasiyasi qanaqa buni? 36000 kirasiyasi toza, propan turinch paketlari gazi bor, to'tta bolon qo'yilgan. 36000 yurgan, 2000 20. Kraska toza. To'tta yangi yumshoq balon qo'yilgan. Zimniy balon ekan. Gazi propan tabletka balon 4-chi pakalini. Narxi nech bul buni? 16000 dan chiqaramiz. 16000 kelishiladigan joyi bor, ha? 20, 17000 yurgan. Bu variator. Buni ham variator, faqat qorasidan ekan bu. Buni probeg qancha bo'ldi? 17000. 17000 kelishiladi. Hozir ham benzin holatda. 17000 probeyda, kraska toza, narxi 16600. 16000 kami bor kelishiladi. Nomeringizni qaytarib qo'yaylik. 93. Aha. 700. Aha. 0071. Ishki bozori bo'lsa kerak, telefonlashib kelaverasiz. Xohlasanglar qora variator, xohlasanglar oq variator, xohlasanglar bu yerda mexanika rangini bilmayman, lekin shoptoliga o'xshaydi ekan rangi. Xo'p, shunaqa. Xohlasanglar yengil salonlarni ham ko'rsatib qo'yaman. Bunda ham yaxshi holatdagi balon, benzinda bu. Xo'p, tonirovka ham bor ekan bunda. Ko'rishingiz mumkin variator korobka. Orqasidan ham ko'ramiz. Bu ham variator, oq ham variator, bunisi mexanika. Bunda ham yangi balon, bunda ham yangi. Xullas, xarajat yo'q holatda ekan bu mashina. Olib minoradagi holatda ekan. Ko'rishingiz mumkin. Narxlar albatta bu kelishiladigan joyi bor, kimdir qimmat sirashi mumkin, albatta savdolashib kelishiladi. Bormi? 16000 yurgan 19 bor. Bu yerda 16000 yurgan Lux Prestige, bu ham X-Ray Cross oqidan. Nimalari bor aka buni? Zavodskoy. Gaz qo'yilmagan. Kraska toza. Даже balonigacha radnoy holatda ekan. Narxi nech pul endi buni? 15000 kelishiladi. X-Raylarni ko'rsatgandik, bu yerda Vesta ham turibdi, 1.8 19. Mexanika 1.8 motor, metan pokoleniyami, prosto pokoleniya metan gaz 90 talik ochib yurmadi. Kraska qanaqa? Toza. Yurgani qancha dedingiz? 59000. 60000 ham deyamiz. Xullas, to'tta yumshoq yangi balon qo'yilgan. Tonirovkalari bor mashinada. Hop, mexanika korobka ko'rishingiz mumkin. Gaz pokoleniya oldin ham ko'rsataman, oldin ko'rmayapsiz deya. Bu tayyor tayyor mumkin. Hozir narxini bilasiz mashina Vestani. Boshqa Vestani narxi nech pul? 13.5 kelishiladi. 13.5 kelishiladi? Nomeringizni qaytarib qo'ying. 93-li. Aha. 700. Aha. 0071. Sizga bozor telefonlashib kelaverasizlar. Sizlarmi bular ham? Bu ham variator. Variator necha yil? 2019 oxiri o'sha. 19 oxiri. Aha. Toza, to'tta yangi balon, turgoy tanirovka ko'rsatib bor. Izgar stop start putlar. Benzin, ha? Benzin. Narxi nech pul? Bu 15000 kam bo'ladi. 15000 kelishiladi. Keyingisi. U mexanika. 80000 yurgan, 2019. Narxi nech pul? 13.5 kelishdi. 13.5 kam bor. Metan gazlari bilan ekan narxingizni. Xullas, sizlar ko'ryapsizlar, bizda tanlash imkoniyati bor. Xohlasanglar metallik, mexanika, xohlasanglar variator, xohlasanglar Vesta, xohlasanglar X-Ray hammasidan bor. Nomerlarini aytib o'tdik. Oralarda qaysi biri ma'qul kelsa, bemalol uzoq yaqin deylar telefonlashib kelaverasizlar.